oshrog'idagi rakatlarda qorakam o'qiyotdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maysiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shayton fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Xudo bizga aytadiki, Robbimiz Alloh, ey iymon keltirgan bandalarim, xamr, qumor va o'sha fonvillarda ishlatadigan asboblarini, o'sha cho'plarini aytadi. Shu narsalar shayton ishlaridan bo'lgan bir iflos ishdir. Sizlar undan saqlaninglar. Shoyatki shunda sizlar najot topsalaring deb Xudo bizni ogohlantiradi. Xudo oyatni davomida aytadiki: "Astag'izu billah, innama yuridu shaytonu an yuqi'a bainakumul adawata wal baghdha'a fil khamri wal maysir wa yasuddakum an zikrillahi wa 'anis solah, fa hal antum muntahun?" Sadaqallahu al-azim. Shayton deydi Xudo: "Sizlarning oralaringa bug'du adovat, ya'ni dushmanchilik, xafachilik, urush janjal solish xohlaydi. Nimada? Shu tepada harom qilingan xamrda, qumorda, shu narsalarda sizlarni oralaringda bir-birlaringga nisbatan dushman bo'lishlaringni xohlaydi. Bir-birlaring bilan urushlaringni xohlaydi. Bir-birlaringdan xafa bo'lishlaringni xohlaydi. Shuning uchun shu ishlarni sizlarga qildiradi, deydi Xudo. Va yana shayton shu ishlarda xohlaydiki, sizlarni Xudoni zikridan to'sishni xohlaydi. Va sizlarni shu ishlar bilan shu ishlarni qildirib namozdan to'sishni xohlaydi. Xudo aytadiki, fa hal antum muntahun, ey bandalarim, endi qaytasizlarmisizlar? Buni yomonligini eshitdilaringsizlar, deydi. Bu oyatni tarjimasi edi. Bu narsalarda haromligi haqida hammamiz ma'lumotimiz bor, xabarimiz bor. Ya'ni xamr deganda payg'ambarimiz alayhi assalom hadislari bor. Kullu muskirin xamrun deganlar. Har bir masxiguvchi narsa xamrni ichiga kirib ketadi. U nashamidi, u geroinmidi, yonki tabletka shaklidagi narsalarmidi, suyuqlikmidi, hiydeydiganmidi, ukol qiladiganmidi, farqi yo'q, buni hammasi xomirga kirib ketadi. Qumorni bilasizlar endi. Qumorni turi ko'p. Ya'ni ko'p insonlar pul tikib, shuni bitta odam nimadadir yutib ketadi. Buni qumor deydi. Ikkita taraf futbol o'ynab yutqizgan oshiqib beradi desa ham qumor. Yangi ikkita taraf futbol o'ynab yutqizgan stadionda pulini to'laydi desa ham bu ham qumor. Endi biz hozir ko'proq musulmon, mu'min insonlarning ichidagi eng og'riq nuqtalarimizdan bittasi bir tushkunlikka tushsak, alamimizni shu narsalardan olyapmiz. Masalan, qarzga botib qolgan odam, ishida inqirozga, krizga uchragan odam, yangi oilasi buzilgan, ya'ni erdan ajragan ayol, yoki oilasi buzilgan, ya'ni xotinidan ajragan erkak, yoki ishdan haydalgan shogird, yo ishchi, yo kim bilandir teskari bo'lib ketib, yaqin insonidan, yo xo'jayinidan teskari bo'lib ketgan odam va shunga o'xshagan qanaqadir Xudoni bir sinov bilan bizga bergan bir musibati, qiyinchiligi, shu narsalarda juda ko'p musulmonlar alamini mana shu narsalardan olyapti. Ya'ni alkash bo'lib ketyapti, hali biz sodda tilda aytaylik, yo narkosh bo'lib ketyapti, yo sir emas, oilasi buzilgan ayollarni ba'zilari fohisha bo'lib ketyapti, aroq ichadigan bo'lib ketyapti, sigaret chekadigan bo'lib ketyapti ayollar, yoki qanaqadir tabletkalar ichadigan bo'lib ketyapti. Ha desa, men siqildim, men juda yomon tushkunlikka tushdim, shu narsalar bilan o'zimni bosyapman. Bu bizning eng katta xatoimiz bu. Xudo ogohlantirib qo'yayaptiki, bu min amali shayton. Bu shaytonning ishi bu, deydi. Xudo bizga boshqacha ta'lim berdi. Siqilganimizda, bir tushkunlikka tushganimizda Xudo bizga ta'lim berib qo'ygan, nima qilishligimiz haqida. Xudo aytadiki, a'uzu billahi minash shaytonir rojim, va man yattaqillaha yaj'al lahu makhroja. Kim agar bir tushkunlikka tushib, o'sha tushkunlikdan chiqib ketadigan yo'lni oxtarib topolmayotgan bo'lsa, menga taqvo qilsin, deydi. Menga taqvo qilsin, deydi. Men uni o'sha mushkul ishidan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatib qo'yaman, deydi. Endi uni Xudo biladi. Bir odam ishida inqirozga uchradi. Bu Xudoning sinovi. Taqvo qilsin. Bir ayolni oilasi buzilib, xullas kamsitildi, quvib solindi, uysiz qoldi, joysiz qoldi, pulsiz qoldi. Kerak bo'lsa o'zini uydagilar qabul qilmadi. Bolasi bilan qoldi, puli yo'q, tirikchiligi yo'q. Alamini diskotekadan bas, tungi klubdan bas, aroqdan bas, zino fohishalikdan bas, undan olmasin. Undan chiqib ketish yo'li bitta narsa: parhez qilsin.
taqvo qilsin, o'zini ehtiyot qilsin, harom narsalardan o'zini tiysin. Biz muammoyimizni Xudoga aytamiz. Payg'ambarimiz alayhi salom ham siqilganlar, diqqat bo'lganlar. Faqat siz bilan meni singari dunyo ishiga emas. Ishim yurmayapti deb siqilmaganlar. Biznesim yurmayapti deb siqilmaganlar. Qo'yim ko'paymayapti deb siqilmaganlar. Odamlarni ochiqdan ochiq mo'jizani ko'rib turib, dinni, islomni qabul qilmaganidan siqilganlar. Rasululloh siqilganlarida tahorat qilardilar, namoz o'qirdilar, Qur'on tilovat qilardilar, Xudoga yig'lardilar. Ha bugun biz qaysidir qanaqadir inson biz, inson siqiladi, siqilmaydigan kalla kallamu. Lekin hammamiz har xil siqilyapmiz. Kimdir bomdodni qazo qilib qo'yib siqilyapti, kimdir mol bozorga uxlab qolgandan siqilyapti. To'y esidan chiqib qolgani uchun siqilyapti. Kimdir bolasini betarbiyaligi uchun siqilyapti. Kimdir bolasi betavfiq bo'lib qolgani uchun siqilyapti. Siqilishlar har xil. Lekin nima bo'lsa ham siqilganimizda azizlar biz bu muammoyimizni Robbimizga aytishimiz kerak ekan. Chunki Xudo keng qilib bayon qilib qo'yibdiki, shayton sizlarga shu ishlarda adovat, dushmanchilik, xafachilik, urush janjalni xohlaydi. Bu tur zararlarni aytib turib, sizlarni namozdan to'sishni xohlaydi. Sizlarga shu ishlarni qildirib turib, meni zikr qildirmaydi. Mana zararlarni eshitlang bandalarim, ha eshitdik. Fa hal antum muntahun. Endi qaytasizlarmi deyapti. Qayt endi deyapti. Xudo aytayotgan sa'billah va ati'ulloh va ati'ur rasul fahdaru fa in tawallaytum fa'lamu annama ala rasulina al-balaghul mubin. Sadaqallohu al-azim. Ey bandalarim, Allohga va uning rasuliga itoat qilinglar. Agar sizlar Alloh aytganiga, payg'ambar aytganiga unamasdan yuz o'girdilar. Mana eshitdik. Ertaga yana zino qilsak, aroq ichsak, o'g'irlik qilsak, nima bo'lamiz? Xudo aytgandek, fa in tawallaytum, agar yuz o'giradigan bo'lsalaring bilib qo'yinglar deyapti. Fa'lamu, bilinglar ey bandalarim, annama ala rasulina al-balaghul mubin. Payg'ambar deyishi yetkazib berish xolos deydi. Xohlaganingni qil deyapti. Bu degani azizlar, siz bilan meni qiladigan yomon ishlarimizdan Xudoga zarra misqol zarar yo'q. Bizga zarur nasha chekmaslik, bizga zarur aroq ichmaslik, bizga zarur zinoni ko'paymasligi. Chunki biz kasal olamiz, biz spit olamiz. Bizning ichimizga otasi notayin bolalar tug'ila boshlaydi. Qumor o'ynamaslik bizga zarar. Qumor o'ynab yutqizib do'konidan, uyidan, mashinasidan ayrilyapti. Qumorda yutqizib qo'yib o'zini o'zi o'ldiryapti. Qaysir Allohdan qo'rqmaydigan, Xudoning buyrug'idan yuz o'girganlar hozir ham qumor o'ynayapti. Hozir ham shu yomon ishlarni qilyapti. Odam o'ldiryapti. Qaysir ayollarni yo'ldan uryapti. Qaysir ayollar qaysir erkaklarni yo'ldan uryapti. Oilasini buzyapti. Mol mulkiga egador bo'lolay deb turib har qanday ishni qilyapti. Lekin hammasini hali sarhisob qiladigan Xudo Qur'onda aytib qo'ygan hali qiyomat keladi. Hamma qilgan ishiga javob beradi. Siz ham berasiz, men ham beraman, u ham beradi. Shuning uchun azizlar, Xudo Qur'onda bizni bir-birimizni yaxshilikka chaqirib, yomonlikdan qaytarishni buyurgan. Shu narsalarga mukkasidan ketganlarni do'stimiz, tanishimiz, qo'shnimiz, o'rtog'imiz ayting. Yo nasha chekyapti, yo nasha sotyapti. Ayting qilmasin shu ishini. Qumor o'ynayapti. Ayting o'ynamasin o'sha qumorvoz qumorini. Xudodan qo'rqsin. Shunda inshaalloh jamiyatimiz zo'r bo'ladi. Kelajagimiz buyuk bo'ladi. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat deb katta-katta yozuvlarda o'qiymiz. Bu bekorga yozilgan gap emas bu. Chunki biz shu kelajagimiz buyuk bo'lsin deb harakatni boshladik. Hozir mana hukumatimiz boshlig'i bo'lgan, hammamiz yurt boshimiz bo'lgan, yurt boshimizdan boshlab biz oddiy fuqaro, shu O'zbekistonda fuqarolarida hammamizning maqsadimiz shu bo'lishi kerak. O'zbekiston kelajagi buyukmi? Shuni xohladingmi? Bo'ldi intilishing endi. Ha bu intilish siz o'zingizni yo'nalishingizdan, kasbingizdan kelib chiqib, men o'zimni yo'nalish kasbimdan kelib chiqib, kelinglar shu O'zbekistonimizni buyuk bo'lishiga hissamizni qo'shaylik. Buning uchun biz birinchi o'zimiz tarbiyalik bo'laylik va bolalarimizni zo'r tarbiya qilaylik. Bir tomonlama bo'lib qolmasin. Tor fikrlik bo'lib qolmasin. Keng fikrlik bo'lsin. Uzoqda o'ylaydigan bo'lsin, fahmlik bo'lsin, farosatlik bo'lsin, xalqi uchun, millati uchun, dini uchun hech nimasini ayamaydigan bo'lsin. Ayamasin hech nimasini, umrini ham, ko'zini nurini ham, joyi kelganda qonini ham ayamasin. Uning uchun biz bolalarimizga dinni, vatanni, ota-onani, millatni nima ekanligini tushuntirishimiz kerak. Bugun biz tushuntirishimiz kerak. Lekin bugun shu tushuncha o'zimizda bo'lmasa, ertaga hatto bolamizda paydo bo'ladi. Duo qilaylik Alloh taolo hammalarimizni tavfiq va ibodatda bardavom va doim bo'lishimizni Alloh o'zi nasib qilsin. Allohim yurtimizni tinch qilgin, osuda qilgin, har xil balo ofat, yomonliklardan o'z panohingda asragin.
ojizonalik bilan qilayotgan ibodatlarimiz, tutayotgan ro'zalarimiz, o'qiyotgan taroviy xatmi Qur'onlarimizni xato kamchiliklarini o'zing kechirib, ulug' daryoingga qabul qiling. Allohim hammalarimiz farzandlarimiz rohatini ko'raylik, dog'ini ko'rishdan o'zing asragin. Farzand talablariga solih o'g'il, soliha qiz farzandlarni o'zing ato qilib bergin. Farzandlarimiz bu dunyoda va u dunyoda ota-onasiga rahmat olib beradigan, o'zing rozi bo'ladigan rahmat sohibi. Kelajakda xalqiga, diniga, millatiga fidoiy xizmat qiladigan farzandlar bo'lib ulg'ayishlarni Allohim o'zing nasib va ro'zi aylagin. Allohumma salli va sallim va barik ala nabiyina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rohimin.